Tun o'z allasin aytib uxlatar meni. Go'yoki samoda yolg'iz yulduzman, oyim yo'q hattoki quyoshim meni. Onajonim tilidan chiqqan afsusman. Ko'nglim yarim bo'lsa, qaniydi meni. Hattoki ko'ngli yo'q bir faqirman. Otam ham, onam ham qayda bilmayman. Otajonim qilgan xatoman. Meni ko'rganda dil g'ashlab ketganlar. Na qilarin bilmay tashlab ketganlar. Bilmam ular yomon yoki yaxshi. Qaro tunda meni yolg'iz qo'yganlar. Garchi ularni ko'rmagan bo'lsam ham, sog'inch bor dilimda ezar g'am. Ona ota keling, deng siz meni bolam. Sizlar sarson etgan, yetdim man.